Doğumcu akeli silege bitti bütün mahallani gaplaşıp koydu. Bu mahallamızda da 10 bitti xonadon bor, 9-tasi sotimanda o'tdi. Bemalol bitti katta jiloy kompleksam qurib olsangiz bo'ladigan sharoiti bor. Bundan foydalanib olish kerak bunaqa sharoitdan. Joylashgan joyini tushuntirib o'taman. Qoraqamish Olimpiya mavzesi. Shunda mana Novostroyka xuddi shunaqa qurib olsangiz bo'ladi. A bu obyektimiz bo'lsa 6 sotixli hovli. Fasadimizni ko'rayotganingizdek 30 metrli fasad mana mana shu joydan boshlanadi. U yog'iga uzunasiga 30 metrli fasadimiz. Keyin rovni bu hovlimizni oldi tarafda ko'rayotganingizdek peridomovaya territoriyasi bor. Agar misol uchun kichkinaroq joy kerak bo'ladigan bo'lsa ham mana bemalol 6 sotixli joyimizni xarid qilsangiz bo'ladi. Yo'lni yuzi nafaqat dom, masalan medklinika, chastniy maktab, chastniy bog'cha quraman deganlar bo'lsa ham yaxshi taklif. Rovni hovlida baribir fasadi 30, shundan uzunasiga bo'lsa 20 metrli hovli. Bu hovlimizning ichkari tarafidan o'zini eski binosi bor, pastida yana bitayotgan binosi bor, oldi tarafda ham ko'rayotganingizdek bir qavatli o'zini eski binolari bor. Xullas, tadbirkor akalarimizga biznes uchun alohida turgan bino, gostinitsa, uchimli sentr, chastniy maktab, chastniy bog'cha yoki domcha akalarimiz bo'lsa, butun mahalla 11 ta hovli 9 tasi sotaman deyapti. Katta JK qurib olsangiz ham bo'ladigan sharoit bor. Olmazor tumani Qoraqamish Olimpiya mavzesida joylashgan 6 sotixli hovlimizni telefon nomerlarini joyi egalarini mana shu yerda yozib qoldiraman.